Senge aittim. Menge ishon deding. O'zim hal qilaman deding. Senge aytmadimmi? O'zi uchun. Bahor uchun kutdim. O'zing uchun kutding, Ezel. Sen kelgandan beri oilam yakson bo'lyapti. Hammasini men qildim, Eshan. Sen hech narsa qilmadingmi? Men Bahorni hammadan ortiq ko'raman. U men uchun unga nimadir bo'lsa, seni kechirmayman, Azel. Tushunyapsanmi? Tushundingmi meni? Meni eng ashaddiy dushmanimga aylanasan. Menga eng katta yomonlik qilgan bo'lasan. Eng katta azobga duchor qilgan bo'lasan. Niyating shumi, Azel? Shumi niyating? Nimadir bo'ldimi? Yo'q. Hammasi joyida. Qasos olmoqchiman. Bu odamlardan nafratlanyapman-ku. Endi tasodifan Eshonni juda og'ir azobga yo'loqtirdim. Muammo nimada? Muammo. Bahorni ham qurbon qilayotganimda. Shunday qilasanmi? Umer. Shuncha yil. Qancha azoblar, Kamil. Qancha rejalardan keyin. Qassos. Endi bo'lsa, mana sizga qassos. Qachon shunday bo'lib qoldim, Kamil? Qanaqa odamga aylandim o'zi? O'sha qizga nimadir bo'lsa, o'sha qizga nimadir bo'lsa, agar men deb u qizga Ezel, qayoqqa ketyapsan? Xatoyimni to'g'rilashga. Shu desang, Jengiz, biz odamlarni bilamiz. Niyatini bilishga o'rganganmiz. Masalan, nimadir qilgudek bo'lsa, shu zahoti munosib javobni hozirlab qo'yamiz. Serdar, nimani ko'rdingiz? Nima gap? Birorta ishing bormi? Ha? Biror joyga shoshyapsanmi? Unaqa bo'lsa, men ketaman. Ha? Ketaymi yo qolaymi? Qoling. Ha, qolayinda, avval sendan va'dangni olay. Ha? Bilib qo'y, injiqliklaringni yig'ishtirasan. Men chizgan chiziqdan chiqmaysan, kelishdikmi? Serdar, nima desangiz deng. Hozir senga shunday narsalarni aytamanki, Jengiz, shu paytgacha tushunmaganlaringni tushuna boshlaysan. G'azabdan qutirasan. Aqldan ozasan. O'sha telbaliklardan keyin balki bu yerdan ham chiqarsan. Xullas, kuyov, meni yo'limdan boramiz. Tushunarlimi? Aytgan so'zimdan chiqmaysan. Tasavvur qil, sendan keyin uchovi o'tirib gaplashishyapti. Eshan, Ali,
Ezel. Yo. Hiç kim senge açınıyotken yokşamaydı. Hazır senge bunu ne mi desem iken? Cinayette şeriklerdik. Ha? Ali cahil bilen stollarını müşle yaptı. İki udan sel başka çırak. Ne mi desem iken? Haligi... İsingde mi? Goya, en rasva işini kılgendik. Ha? Adam öldürgendik. Kandıralını uşa öldürgendik. Bilmeyimiz elbette. Bolanı naurun ayıblemeylik. Keyin Ali xomraygancha stoldan nari ketdi. Ezel bilan Eyshan birga yolg'iz qolishdi. Aytmang. Turishlari juda boshqacha. Eshitishni xohlamayman. Ayting. Ezel Eyshanni qo'lidan tutdi. Ayniqsa qarashi o'zgacha. Keyin bo'ldi. Bo'ldi. Ezelni nayrangi bu. O'sha o'yin qilgan. Hamma narsaga ko'z tikkandi o'sha ablah. Hamma narsamni tortib olmoqchi. Yana haligi odam. Sirli odam. Ramas. Tog'a. U ham bor. U ham izimga tushgan. Lekin bu Ezel. Ezel baribir butunlay boshqacha. Masalan? Chunki men ham u odam o'rnida bo'lsam xuddi shunday qilardim. Hamma narsamga ko'z tikkan. Oramizga qo'shildi. Do'stim bo'ldi. Birinchi kundan beri. Birinchi kundan beri meni o'yin qilishdi. Xayolingda nima bor, kuyov? Yo'qotganlarimni qaytib olaman. Yarmini. Axir yarmini men olaman. Hoş kuyov, seninçe birinci nima qilasan? Avval Eyshanni bu yoqqa olib kelaman. Tefo keldingmi? Keldim aka. Vaziyat qanday? Ali'ni uydan uzoqlashtira olasanmi? Bu hozirroq qiyin aka, chunki Ali eshikni ochmayapti. Bir soniya aka. Aka, sizdan xavotir oldim. Ahvolingiz qalay deb. Ket. Thank you.
Ha aka, hozir kelib o'tirmang. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi. Eshon xonim, Alibey band shekilli. Hech kimga eshikni ochmayapti. Ko'ramiz. Yaramaz tefo. Bahor seni ko'rgisi kelmayapti. Lekin men uni ko'rmoqchiman. Yo'q, Eyshan. Bahor ko'rmoqchi emas. Men ham kiritmayman. Yaxshi, Bahor eng boshidan beri Ezel bilan men haqimda bilganingni biladimi? Xohlasang, hozirroq Bahorga xabar jo'natish mumkin. Xonamda. Qachondan beri? Bir oydan oshdi. Birinchi marta qachon bo'ldi? Siz uchun. Birinchi marotaba qachon opa? Ilk ko'rgan lahzamdan buyon qalbimda qandaydir his bor edi. Nega mendan yashirdingiz? Chunki juda baxtli eding. Ha? Baxtli edim. Ezel bilan hayotimdagi eng go'zal onlarni boshdan kechirdim. Men Ezelni sevaman. Siz ham uni sevasizmi? Ha. Ha, Bahor. Sevaman. Ezelchi. U ham sizni sevadimi? Shunaqa dedi. Men haqimda nima dedi unda? Senga tushuntirishini aytdi. U bilan do'st bo'lmoqchiman dedi. Bularni aytar ekan, axir mendan bo'sa oldi. Yonimga kelmayotgandi. O'zi qidirib qoldi. Men bo'lsa o'ylabmanki, u ham meni sevadi deb o'ylabman. Nega bunday qildi? Nega menga bunday qildi, opa? Bilmayman. Bilmayman. Qanchalar baxtli edim, sizga ham aytgandim. Mendan buni qanday yashirdingiz? Kechalari qanday uxladingiz? Meni hech o'ylamadingizmi? Qanday unutdingiz? Unutmadim. Sen meni hayotimsan. Bu hayotdagi eng qadrli insonimsan. Men ham shunaqa derdim. Opam bilan men dunyoga teng kelamiz. Lekin unday emas. Siz meni doim unutardingiz. Kichkinaligimda ham unutardingiz. Bir kuni meni uyg'otdingiz. Narsalaringizni to'plab olgan desizdami? Men seni tashlab ketmadim. Men o'ylardimki, opam bilan qochib ketamiz. Opam meni qutqaradi deb o'ylardim. Unaqa demay iltimos. Lekin siz o'sha jamadonni faqat o'zingiz uchun tayyorlagandingiz. Menga bo'lsa nima dedingiz? Seni olib ketaman, meni kut. Shunaqa edi, Bahor. Men ham shunaqa dedim. Opam kelib, meni olib ketadi. Har kuni meni olib ketasiz deb sizni kutardim, opa. Siz o'sha kunlarni bilasizmi? Iltimos, menga bunday dema.
Dadam menga nimalar qilganini bilmaysan. U bilan qolsam o'lardim. Men qoldim. O'lmadim. Dadam ba'zan uydan ketib 2 kunlab kelmasdi. Uyda yeyishga hech narsa yo'q edi. Yo'talganimda suv yo'q. Doim istmalardim. Doim shunday bo'lish kerakdek. Hayolimda kelardingiz, eshikdan ichkariga kirib seni qutqardim derdingiz. Kela olmasdim. Meni tashlab ketdingiz. O'lishimni kutgan otaga tashlab ketdingiz, opa. Hech narsani bilmaysan. Hech narsani bilmasdim, to'g'ri. Lekin bugun opamni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Endi hammasini bilaman. Bilmaysan. Senga yomonlik qildim. To'g'ri. Ko'nglingni og'ritdim, og'ritdim, yomonlik qildim. Lekin sen uchun bu hayotda eng yomon ishni qildim. Bundan ham yomoni bormi? Bu nima bo'pti? Bu nima bo'pti? Yig'laysan. Yig'laymiz, o'tib ketadi. Bu nima bo'pti, Bahor? Men sen uchun shayton yo'liga kirdim. Nega kirdingiz? Kirmang edi. Seni tuzalsin deb. Seni tuzalsin deb. Senga nimadir bo'lmasin deb. Senga nimadir bo'lsa men o'laman deb. Men uchun bu dunyodagi eng qadrli inson deb. Seni tashlab ketmayman deb. Men seni nima qildingiz? Nima qildingiz, opa? Nima qildingiz deyapman? Ayta olmayman. Aytsam hozir meni kechirasan. Ayta olmayman. Xafa bo'lmasligin uchun aytmayman. Senga nimadir bo'lmasin deb aytmayman. Ayta olmayman. Menga nimadir bo'ldi. Bugun menga nimadir qildingiz, ko'rmayapsizmi? Ko'ryapman. Ko'ryapman. Meni xohlaganingcha haqoratla. La'natla, opangdan voz kech. Lekin Bahor, zinhor seni unutganimni aytma. Tug'ilganingdan beri seni o'zimdan ko'proq yaxshi ko'rdim. Iltimos, meni bundan judo qilma. Nima bo'ldi? Nimadir bo'libdimi? Juda yomon ish qildim, oyi. Jengizmi? Shunga pushaymon bo'ldingmi? Bu unaqa narsa emas. Bu boshqa. Men bu qizning qalbini parchaladim. O'zi xasta. O'la yaptı. Nega bunday qilding? Opasi tufayli undan qasos olaman deb. O'sha qiz Eshonning singlisi oyi, Bahor. Nimalar qilyapsan, o'g'lim?
O'sha ayolning singlisi bilan seni nima ishing bor? Lekin u opasidek emas oyi. Bizga o'xshaydi. Nima farqi bor o'g'lim Eshonning singlisi? Unga nima qilding? Yonimda bo'lishini xohladim. Menga kulsin, yaxshi bo'lsin dedim. Qaydan balki keyin bilmayman oyi, hisobga ola olmadim. Menga qattiq ko'ngil qo'ydi. Hech qanday savol so'roqsiz sevdi oyi. Menga ishondi, ishondi. Nima qilgan taqdirimda ham sevdim. Nima qilib qo'ydim o'zi? Shoshma, shoshma, o'tir. Ozroq shoshmay tur, shoshma, to'xta. Bu qizga nima qilding, o'g'lim? To'g'rilab bo'lmaydigan narsami? Uzr so'rasang agar, aybini yuvsang. Iloji yo'q. Bunchalar nima qilding o'zi, o'g'lim? Umar. Eshon. Nima bo'pti Eshonga? Eshon bilan meni ko'rib qoldi. Eshon bilan seni qasos uchun oyi, boshqa hech narsa uchun emas. Sen qanaqasiga? Umar, nima qilyapsan o'g'lim? Hammasi reja oyi. Menga ko'ngil qo'ysin, istirobda qolsin deb. Qasos uchun. 12 yil. 12 yilda hamma narsa unutiladi. Faqat bir narsa unutilmaydi. Bilardim. Bilardim shuni. Doim shundan qo'rqardim. Bularni hammasi o'sha ayol uchunmi? A? Hali ham xayoling undami? Yo'q oyi. Ehtiyot bo'l. Juda ehtiyot bo'l. Chunki bular faqat qasos uchun bo'lmaydi. Bechora qizni faqat shu uchun aldamading. Tefo, nima bo'ldi? Bahor qayerda? Yaxshi. Elif. Jon. Kela qol o'g'lim. Darslaring qalay o'tdi? Qanaychi? Bu uyga vazifaymi? Jon. Nima bo'lyapti? Meni dadam qamoqqa tushdimi? Yo'q jonim. Bu gaplarni qayerdan eshitding? Meni dadam qotilmi? Yo'q o'g'lim, albatta unaqa emas. Men ham unaqa emas dedim. Bolalar buni ko'rsatishdi. Dadam kimni o'ldirdi oyi? Hech kimni. Hech kimni o'ldirmadi. Aybni unga ag'darishdi. Hammasi oydinlashadi, mana ko'rasan. Kim aybdor qildi unda? Bilmadim. Yomon odamlar. Jon. Quchoqlashishingizni xohlamayman. Meni hali ham yosh bola deb o'ylayapsiz. Yo'q bolam, shunday bo'lishi mumkinmi? Yosh bola emasman. Dadamga o'xshab kuchliman. O'sha yomon odamlarni o'zim topaman, mana ko'rasiz. Jon.
Can! Ketin bu yerden! Can, bol oğlum eşikni aç. Oyini xafa qilma, iltimos. Can! Can! Dadam qaytib kelmaydimi? Bilmadim. Bilmadim oğlum. Alo. Eshon. Yok, shoshma. Go'shakni qo'yma, iltimos. Senga bir narsani aytishim kerak. Bir soniya, iltimos. Menga nima qilgan bo'lsang ham bu boshqa masala. Lekin necha kundan beri o'g'limni ko'rmayapman. Bu nimaligini bilasanmi? Bilaman. Jon uchun qanchalar yomon, shuni bilasanmi? O'g'limni yonimga olib kel. Men uchun emas, ishon. Chinarsan. Mayli, menga qo'l silta. Jon uchun. Eshon, sen bilan men temirdanmiz. Nimaga qo'l tekkizsak, aqalli jangga buni ravo ko'rmaylik, Eshon. O'g'limni dadasiga olib kel. 5 daqiqa. So'z ber, Eshon. Olib kelaman de. Iltimos, menga so'z ber. Yaxshi. Besh tashla. Qani boshladik bo'lmasa. Ular orqa tomonda, aka. O'zing qalaysan? Tefo. Alini qutqargani borganimga mendan jahlingiz chiqdi. Men senga bor dedimmi? Chidolmadim. Uni o'ldirishardi, aka. O'sha yerda yo'q qilishardi. Biz bu yerda nima qilyapmiz, Tefo? Ular meni qurbon qilishmadimi? Biz ham endi ularni qurbon qilmayapmizmi? Aka, mendan shunday o'yini xohlayapsizki, unga ham tobe ko'rinishimni, ham yaxshi ko'rinishimni so'rayapsiz. Odam berilib ketarkan, aka. Tefo, dangal ayt. Nega bu odamga shunchalar mehrin tushib qoldi? Chunki Ali Ali menga o'xshaydi. Qanaqasiga? Ochiq, aka, Ali qotil bo'lishi mumkin, lekin chin ko'ngildan qilmayapti. Kim ham o'z xohishi bilan borib odamlarni peshonasidan otib tashlaydi? Bizni qo'limizga qurol berishyapti, nishonga jo'natishyapti, uni otib tashlayapmiz. Keyin otting deb hamma bizga yuqoridan qarayapti, aka. Ular ham toza. Tefo. Dangal ayt. Ular emas. Sizlar, siz. Masalan, siz besiz. Sizning nazaringizda men kimman? Kimman o'zi? Buni hali bila olmadim. Kerak emas, aka. Ko'zingizda o'zimni ko'rmas ekanman. Meni hech qachon kechira olmadingiz, chunki men singlimni o'ldirdim. O'zingni kechirdingmi? Yo'q. Hech qachon kechirmayman. Lekin aka, sizga qilgan yomonligi uchun Ali ham o'zini kechirmaydi. Xo'p, qotil o'zini kechirmadi deb.
Qurbon uni kechiradimi? Endi siz ham dangalayting, aka. Tefu. Senga nima deganimni eslaysanmi? Eng boshda nima dedim? O'yindan istalgan payt chiqishingiz mumkin. Ketishni xohlasangiz bemalol ketishingiz mumkin, lekin buni oldindan bilishim kerak, toki men ham o'zimni o'tda yoqmay. Ketmoqchimisan, Tefu? Yo'q aka. Haliyam odamingizman. Sizga so'z berdim. Ertaga yo Aliga yo menga qurol o'qtalishing kerak bo'lsa, nima qilasan, Tefu? Siz aytgan. Qara, senga nima dedim? Toza havo. Oh. Qalay, ancha yengil tortdingmi? Senga bodroq olaymi? Ali. Sizdan bir narsani so'rayman, lekin menga to'g'risini aytasiz. Lekin bu sal qiyinroq. Mayli, so'rab ko'rchi. Men kichkinaligimda sizlarni mahallangizga kelgandim. Endi bu qayerdan chiqdi? Opam aytdi. Nima dedi? Aytishcha, men uchun qo'rqinchli nimadir qilgan ekan, meni tuzalishim uchun. Lekin o'zim o'sha kunlarni aniq eslolmayapman. Hech narsani eslolmaysanmi? Yo'q, hammasi elas-elas. Dada meni bir joyga olib bordi. Opam ham o'sha yerda edi. Xuddi sahnaga o'xshash joy, lekin eslolmayapman. O'sha payt nimadir bo'lgan, to'g'rimi? Nima bo'lgandi? Hech narsa, nima ham bo'lardi? Ali, u yoqda nimadir bo'ldi, to'g'rimi? Ha? Siz ham aralashib qolganmidingiz? Nima bo'ldi? Opam nima qilgandi? Bahor, buni opangdan so'raysan. U bilan seni o'rtangizdagi masala bu. Menga aloqasi yo'q. Ali. U bu yoqqa ketdi. Shu yerda kutib turunda. Kutib tur. Sen gapga tushunmaysanmi? Endi seni ko'rishni xohlamayapti. 5 daqiqa ruxsat ber, Ali. Sen bu qiz uchun zaharsan, og'ayna. Nega qizni baribir zaharlash ko'rinyapsan? To'g'ri aytding. To'g'ri. Bahorni zaharladim, lekin o'sha zaharni mendan boshqa hech kim chiqara olmaydi. Xo'p, de, xatoimni to'g'rilay. Qanaqa odamsizlar-a? Hamma narsani hal qila olaman deb o'ylaysizmi? O'lgan odam tirilishi mumkindir. Lekin xiyonatni kechirib bo'lmaydi. Hamma narsani bilasan, shuni bilmaysanmi? Buni juda yaxshi bilaman. Lekin gaplashishim kerak. Mayli, urinib ko'rinda. Qani, bo'l, bo'l. Yetar. Bahor kutib tur dedim-ku. Ali, menga 1-2 daqiqa ruxsat berasiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Ali.
Bahor. Jim. Siz ne eshitgani kelmadim. Siz meni eshitasiz. Mayli. Faqat gaplashsak bas. Men qalbingizda doim yaxshilikni ko'rdim, soflikni ko'rdim deb o'yladim. Meni qanday aldadingiz? Oson bo'ldimi? Bular aldov emasdi, Bahor. Faqat seni yoningda hammasi chin edi. Iltimos, hammasini yolg'on deb o'ylama. Kimdir ishonchingizni poymol qilsa nima bo'lishini bilasizmi? Keyin hech bir gapiga ishonmay qo'yasiz. Qiziq, hozir yolg'on gapirdimi? Bundan avval ham yolg'on aytganmi? Bila olmaysiz, hech qachon bila olmaysiz, Ezel. Lekin sen bilasan. Men nimani bilishimni aytaymi? Umrimda birinchi marta kimdandir nafratlanyapman. Shuni bilaman. Qanday rol o'ynadingiz? O'zingizga nima dedingiz? Buni rosa tushiraman dedingizmi? Senga aytgan gaplarim, yoningda his qilgan narsalarim ularning hech biri yolg'on emasdi, Bahor. Yana qancha yolg'on gapirasiz? Meni yana qancha aldaysiz? Bahor baribir o'ladi. Qanday bo'lmasin, umri tugab boryapti. To'xta. Har qancha gapirsang mayli, nima desang-da, lekin bunday nohaqlik qilma. Bilmaysan, Bahor, bilmaysan. Seni yashasin deb barcha rejalarimni o'zgartirdim. Bahor sodda qizusiz ham. Nima desam ishonadi. O'yinga muolajani ham qo'shamiz. Bir olaman deyapti, bir yashayman deyapti. Oxir oqibat chidolmay o'lib ketadi shundoq ham. Yo'q. Bahor bunday dema. Jim. Qanaqa odamsiz o'zi? Aslida ichingizda kim bor, Ezel? Kim bor? Siz kimsiz? Bahor. Tegmang. Zinhor boshqa meni qutqaraman demang. Men sizni hikoyamni qahramoni deb bilgandim. Lekin siz hikoyamda yovuz odam ekansiz. Tugadimi? Yetdimi? Hammasi o'zing xohlagandek bo'layotgan payt bir narsani, atigi bir narsani qo'ldan boy berasan. Birgina narsaning tovoni boshqa hammasiga keng bo'ladi. Hozirroq bas qil. Boshinga shu bilan bir solaman. Bo'ldi aka, jimman. Aka, kayfiyatlar qalay? Bittasini kutyapman. Didor g'animatmi? Ismi nima aka? Ismi Qasos. Nimaga ko'proq muhtojligini odam o'sha narsani yo'qotganda tushunadi. Nima yetishmayotganini ham o'sha narsani sog'inganida anglab yetadi. Rahmat qizim. Bahor qayerda? Bahor yo'qmi? Ezel bilan birgami? Nega qaytib keldingiz? Ketgan edingiz-ku axir. Sen uchun, sizlar uchun qizlarimni yolg'iz tashlab qo'ya olmasdim. Ayniqsa hozir. Bu uyga bitta erkak, oila boshlig'i kerak.
Shunday emasmi qoplan? Tezroq yeb ol qoplan, chaqqonroq. Ali, Bahor qali, yaxshimi? Yaxshi, hech gap yo'q. Nima bo'ldi? Yo'taldimi? Kasalmi? Yo'q, hech narsa qilmadi. Dorisi bor. Dorisini qoldirmasdan ichsin Ali, unga ayt. Doim orzu qilgan narsangdan voz kechgan payting, vujudingni qamrab olgan qo'rquv senga asl voqelikni namoyon etadi. Yo'taldingku, foydasi bordir dedim. Senga nimadir olib keltiraman, axir hech narsa yemading. Yo'q. Yonimda qoling, menga hech narsa kerak emas. O'tgan galam shunaqa bo'lganda. Qattiq xafa bo'lsang, doim shunaqa bo'lyaptimi? Umuman qolmayapti-ku. Qanaqasiga? Doktoring nima deyapti? Bir xil gapni qaytaryapti. Aytarli hech narsa yo'q. Ketma. A? Doim shu yerda qol. Senga o'zim qarayman. Endi o'sha uyinga borma. Uyim yo'q-ku. Boradigan joyim yo'q. Shu yerda. Qara, senga berdim. Kalitlar qayerda edi hozir? Shoshma. Ol, rostdan seniki. Qo'y sengizchi, bu yoqqa keling. Dorini olib kelay, qayerda? Endi ichmayapman. Qanaqasiga ichmayapsan? Biroz mizg'i bo'lsam bo'ladimi? Mayli. Nega dori ichmayapsan endi? Ali, keyin gaplashamiz. Nega dori ichmayapsan endi? Tuzalmading, to'g'rimi? Dorilar ta'sir qilmayapti. Sen endi sen umr bo'yi senga yetishmagan narsani topganingda hovuchingda xuddi qordek erib ketishini kutasan. Chunki bu dardga birorta davo yo'q. Bu savolga hanuz javobing yo'q. Tog'a. Menman jiyan, menman. Hammasi yaxshi. Xotirjam uxlayver.
Vay, juda ochilib ketdingiz. Rahmat. Lekin nimadir kamdek. Nima aka? Ha. Endi bo'ldi, qara. Aka, rostdan ham g'ir terbi ekansiz. Ali Tongjian. Yonimga sezdirmay faqat siz bunchalar yaqinlasha olasiz. Sezding, Jian. Sezding. Uyquda ham do'stni dushmandan yaxshi ajrata olayapsan, Jian. Gaplashamizmi? Nega bu yerdasiz, tog'a? Nega bu yerdaman? Havo ajoyib, yoz keldi, quyosh charaqlayapti. Ozroq bahra olsak yomonmi, a? Keyin balki sen nimanidir aytarsan, men bo'lsa eshitarman, a jiyan. Sizchi? Siz ham nimanidir aytsangiz, men ham jon deb eshitardim, tog'a. Dada. Egav olib keldingmi? Dinamitchi. Endi meni bu yerdan chiqarasanmi, a? Hozir emas, reja tuzishimiz kerak. Shoshilish yo'q. Ha, men siz yashash yoqib qoldimi deyman, a? Yoqmadi. Uyga qayting. Qaytaman. Xavotir olma, qaytaman. Onasi. Yonimga kel bir o'pay. Qilmishing uchun javob berasan, ishon. Umuman ketmadi, bilasanmi? Kechasi bilan kutdi. Seni yoningga ham kelmoqchi bo'ldi, lekin men ruxsat bermadim. Nega? Odatga ko'ra, jiyan, bilasanmi? Odatda har kimni o'z masofasi bo'ladi. O'sha masofa jonzotga qarab o'zgarib turadi. Bir qadam tashlasang, behuzur bo'ladi. Yo qochadi, yo janjal chiqaradi. Qafasdagi jonivorlarchi? Ularda ham shunaqami? Qafasdagi jonivorlar, jiyan, ba'zan gazeta o'qib turasan, to'g'rimi? Arslon o'rgatuvchini arslon yeb qo'ydi, tilka pora qildi deb yozishadi. O'sha arslon odamni aslida och qolgani uchun burdalab tashlamaydi. Qonga tashna bo'lgani uchun ham o'ldirmaydi. Nega unda? Chunki uni masofasiga kirgansan, uni hududiga daxil qilgan bo'lasan. Kamilni yeb qo'yadi deb qo'rqdingizmi? Jiyan, senga o'xshagan odamlar, vahshiy odamlar odatiga ko'ra yo'l tutadi. O'shanda ularga yaqinlasha olmaysan.
tashlab ketasan. Bu odamlarda ko'zlarida qandaydir telbalik namoyon bo'ladi. Bu chorasizlikdan o'zing yaqinlashmay tayyor bo'lishlarini kutasan. Nega tayyor bo'lishadi, tog'a? Yordam so'rashga, aql o'rgatishinga, o'zlariga cho'zilgan madadkor qo'lni ushlashga tayyor bo'lishsin. Tog'a. Ramiz tog'a. Endi menga qo'l uzata olmaysiz. Oldingizda bir umr qarzdorman. Hozir menda nima bo'lsa hammasini siz berdingiz. Lekin tog'a, sizni doim men bilan bitta yo'lda deb o'ylardim. Sizni katta og'am, lekin yo'ldoshim deya bilardim. Ha, shunaqa. Yo'ldoshing men. Yo'q, tog'a. Sizni qo'lingizda ham qamchi bor ekan. Bo'lganda ham qanaqa qamchi deng? Ezelni men yaratdim dedingiz. To'g'ri. Lekin tog'a, Umer ham bor edi. Umer sizni juda yaxshi ko'rardi. Umer sizga ixlos qo'ygandi. Umer siz uchun seni tashlab qo'ymayman, jiyan. Yo'q, tog'a. Tinch qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Qolmasam nima bo'ladi? To'g'risi, hamma narsani ichimga yutyapman. Lekin men ham odamman, tog'a. Men ham sizdan hisob so'rayman. Qo'yib yormasangiz, men ham sizni yoqangizga yopishaman. Seni bu ahvolda qo'yib yormayman, jiyan. Nima desang ham mayli. Javob bering. Mendan nimani xohlaysiz? Mendan nega foydalanayapsiz? Ayting, qanaqasiga meni kiyim tanlaganday tanladingiz? Nega hali ham jilovimni qo'lingizda ushlab turibsiz? Nima xohlaysiz, ayting? Seni qo'yib yormayman, jiyan. Aslida o'zingiz jonivorlarning eng yirtqichisiz, tog'a. Sizni yuzlab odamingiz bo'lgan, lekin faqat men o'sha qafasga kirdim. Siz meni odamim deb o'yladingiz, lekin men sizga do'st edim. Yagona do'stingiz edim. Endi to'g'risini ayting. Endi do'stingizga bor gapni ayting. To'xta, ozroq shoshma. Umer! Umer! Umer, oğlum! Oğlum! Aytaman! Aytaman, kel! Jon, oğlum! Tashqarida kutib o'tirgan joyimiz bor-ku? Borib o'sha joyda meni kutib turib, birozdan keyin kelaman. Dadang bilan ozroq gaplashib olay. Dadajon. Qani bor, oyingni tashqarida kut. Qanaqasiga yana shunday qilding? Avval mendan Umer uchun qasos olyapti dedim. Aslida aybdor o'zi, biroq mendan qasos olyapti. Ey Shambo. Lekin unaqa emas ekan. Jengiz, jandan foydalanib meni nega bu yerga chaqirding? Xo'sh, menga ayt. Maqsading nima? Qanday ajoyib, to'g'rimi? Meni bu yoqqa sen tiqding. Har kuni biror joyimni sindirishyapti. Qamoq emas, jahannamning o'zi. Lekin sen baribir menga jahl qilyapsan. To'g'risini ayt. Nega? To'g'risini aytishimni xohlaysanmi? Rostini aytayma. Meni juda sevasan-ku. Telbalarcha oshiqsan. Aynan shuning uchun. O'sha sevging meni adoy tamom qildi, meni o'ziga asir etdi. Yonimda bo'lishingni xohlamayman, yiroqda bo'lsang deyapman. Sendan qo'rqish kerak. Rost gapirib ham odamni pichoqsiz so'yapsan demoqchiman-u.
deyolmayapman, chunki rost gapirmayapsan. Gap boshqa narsa haqida bo'lishi mumkinmi? Eshan Ezelni yaxshi ko'radi. Eshan Ezelni yaxshi ko'radi. Nimalar deyapsan? Ezelni bitta rejasi bor edi. Alini aldashadi. Ali borib bittasini o'ldiradi, aybni Jengizga qaytarishadi. Qalay? Shunaqa bo'ldimi? Ezel senga ham o'yin qilyapti. Boshqa birorta gaping bormi? Ezel Bahorni ham, seni ham sevmagan. Ezelni bir rejasi bor. Nima ekanligini faqat men bilaman. Bir o'ylab ko'r. Bizni mehmonxonaga qanday keldi? Qanday ishonchimizni qozondi? O'yla, Eshan. Bu o'yinni sendan yaxshi biladigani yo'q. Hammasini rosa puxta rejalashtirgan. So'nggi daqiqada yordamga shoshgan qahramon. Bahorni ham, seni ham ishontirdi. Nimani bilasan? Bor yo'g'imizni shu odamga garovga berdik. U shunday odamki, o'tmishi yo'q. Astoydil surishtirdim. Bu odamni 4 yildan oldini yo'q, Eshan, yo'q chiqmayapti. O'zing bilgan ashaddiy o'yinchi, tovlamachi, nayrang bos. Eshan, Eshan, bir o'ylab ko'r. Senga qanday yaqinlashdi? Mengachi. Keldi-yu oilamizni to'zitib yubordi. Eshan, bu odam kim bilasanmi? Bu odam dadangni smoking kiygan ko'rinishi. Nimani bilasan? Faqat bir narsani bilaman. Bu odam qo'lingdagi hamma narsani tortib oladi. Hatto mehmonxonani ham oldi. Bu gal yolg'iz emas. Yonida o'sha odam bor. Janni o'g'irlab qochgan Ramiz tog'a. Bu gal o'rtada katta o'yin bor, Eshan. Sen o'ylagandan ancha katta, ancha. Sen esa umringda birinchi marta. Birinchi marta bu o'yinda. Birinchi marta piyodasan. Hech narsani bilmaysan. Sen mendan aqllisan. Men stoldan qachon turishimni bilaman, lekin tura olmayman. Sen esa o'sha stoldan tur. Bular meni qurbon qilishdi. Seni qurbon qilishmasdan o'sha stoldan tur, Eshan. Menga yaxshilik qilyapsanmi hali? Xotin, tushunmayapsan, shundaymi? Meni xohlagan ko'yinga solishing mumkin, Eshan. Lekin seni sevishdan meni voz kechtira olmaysan. Eshan, menga yana bir narsani ayt. O'rtamizdagi hamma narsa yolg'onmidi? Shu paytgacha boshdan kechirganlarimiz yolg'onmidi? To'g'risini ayt. Yolg'on edi. Hammasi yolg'on edi. Necha yillab shu kunni kutdim. Endi meni tashlab ketasanmi, ha? Voz kechasanmi mendan? Sen bilan ishim yo'q meni. Chop endi sevgilingga. Menga esa Ezelni olib kel. Selim. Ey topolonchisi shu edi. Stolni ustiga chiqib olardi. Devorni ustiga tirmashardi. Hamma yog'i ko'karib yurardi. Keyin nuqul kulardi. Qah-qah otib kulardi. Kulgisi hali ham quloqlarim ostida. Meni eng ko'p o'sha yaxshi ko'rardi. O'g'ur. Atigi 5 yoshda edi. Qo'lida bitta kitob bilan xona ichida kir yurardi. Uni o'qiyaptimi yo o'zini o'qigandek ko'rsatyaptimi, hali ham bilmayman. Bir kuni yonimga keldi. Dada, nima deysan o'g'lim? Dada, men sizdek bo'lmayman. Xo'p, kim bo'lasan o'g'lim? Nima bo'lasan? Dada, men doktor bo'laman dedi. Ali Temel. Eng o'z boshimchasi shu edi. Ozroq onasiga o'xshardi. Tez jahli chiqardi. Bir kuni menga jahl qilib, xonaga kirib, naq 3 kun chiqmadi.
To'g'rirog'i biz shunaqa deb o'yladik. Bilsak, derazadan chiqib yurgan ekan xumpar. Sizga ham o'xsharkan. Shunday. 12 yoshda edi. Bir kun unga o'g'lim, meni ahvolim ma'lum, to'g'rimi? Ishimni davom ettirasammi dedim. Javob bermadi. Ertalab mashinaning ichida edi bu. Siz o'ldirmadingiz. Albatta o'g'illaringizni siz o'ldirmadingiz. Kim? Bu odam meni qalin do'stim edi, jiyan. Hozir esa ashaddiy dushmanim. Meni uch o'g'limni o'ldirdi. Endi bo'lsa qizimni iziga tushdi. Nega? Nega tog'a? Shunchasini bilding, jiyan. Sevgi insonni har ko'yiga soladi. Xo'p, meni nega tanladingiz? Bularga nima aloqam bor? Mendan nima xohlaysiz? Sendan ikki narsani kutyapman, jiyan. Birinchisi, senga uzatgan qo'limni qaytarma. Ikkinchisi, nima qilsang qil, agar menga foydang tegishini xohlasang, zinhor ortimdan borma. Qayoqqa ortingizdan bormay? Boradigan joyimga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz bilan borsangiz xursand bo'lardik, tog'a. Ha, mayli. Hatto kech qoldinglar. Beafandi qolsin. Yaxshi. Buni siz bilan yana gaplashamiz. Azel, yo'limiz shu yerda ayriladi. Sizni hozir shular bilan qoldiramanmi? Ha, o'zim shuni xohlayapman. O'zim uchun muhim bo'lgan ishni qilgani ketyapman. Sen qayoq ketyapsan? Bahorni yoniga borishim kerak. Meni yasham bilan ko'rdim. Ko'nglini qattiq og'ritdim. Aybimni yuvolmadim. Lekin boshqa tomondan bilasizmi? Endi nima qilishga hayronman, tog'a? Bu savolni javobi juda oshkor, jiyan. Senga necha marta aytdim, ichingdagi Umerni o'ldir dedim. O'ldira oldingmi? Yaraladim. Lekin hech ham o'lmayapti. Nega o'ldira olmading? Nega? Bugun unga quloq solishing uchun, bugun u qiladigan ishni qilishing uchun. Bugun Umer nima qilardi bilasanmi, jiyan? Mayli, sog'omon bo'l. Ortidan boramizmi? Bahorni yoniga boramiz. Nima qilasan? Eng boshdayoq qilishim kerak bo'lgan ishni. Tefo, vaziyat qanday? Keldim aka. Uyini yonidaman. Ali ertalabdan yomon kayfiyatda. Kecha nima bo'lgan bilmadim-u, hamma odamlarni to'plab uyini qattiq qo'riqlayapti. Yaxshi, borayapman. Haydang. Kim kerak? Men chaqirdim, Ali. Opamga ko'rinmadingmi? Yo'q. Sizga oq yo'l tilayman. Rahmat.
Nima bo'lyapti? Bu nimasi endi? Aytdim-ku, Ali, bu yerda qola olmayman. Qayerga borasan? Londonga qaytaman. U yoqda bir o'zing nima qilasan? Senga kim qaraydi? Hech kim. Hech kim qaramaydi. Aqalli darro ketib qolma. Avval birorta doktorga uchrashsak bo'lmaydimi? Nega ketishga shoshilyapsan? Yolg'iz qo'ygim kelyapti. Qancha vaqt? Oxirgacha. Mendan nima xohlaysan o'zi? Aqldan ozdingmi? Meni ham aqldan ozdirasanmi? Men endi nima qilay? U yoqqa borib. Yo'q, qo'yib yubormayman. Mendan boshqa narsani so'ra. Bor, Ezelni otib tashlab o'ldirdi. Boshqa nimadir de, lekin qo'yib yubor deyman. Qo'yib yubormayman. Meni yaxshi ko'rasizmi? Meni sevasizmi? Sevishimni bilasan-ku. Unda meni qo'yib yuborasiz. Oxirida o'lishimni bilsangiz ham meni qo'yib yuborasiz. O'zim shuni xohlayapman. Kimnidir o'ldirishingizni xohlamayman. Ezelni yo boshqasini o'ldirmang. Meni o'ldiring. Chunki shunday bo'lishini xohlayapman. Xo'p, deng ketaman iltimos, Ali. Bir marta bo'lsin, bir ortasini sevganingiz uchun o'ldiring iltimos. Biror ahmoqlik qilmaysan-a? Shuncha paytdan beri o'zim bilgan eng aqlli ishni qilaman. Ruxsat berishsa albatta. Eshan, bir narsani gaplashib olishimiz kerak, Ezel. Yaxshi, qaysi masalada? Mehmonxona bilan bog'liq hisob-kitoblarni ko'rib chiqyapman. Ayrim narsalar to'g'ri kelmayapti. Necha kundan beri shug'ullana olmadim. Keyin birga ko'ramiz. Ramos kim? Ali nimadir dedimi? Men aytyapman. Bu odamni qayerdan taniysan? Janni o'sha o'g'irlab ketdimi? Kim bilan gaplashding, Eshan? Ezel, sendan so'rayapman. Ramizni Ali bilan Jengiz biladi. Menga hech qanday aloqasi yo'q. O'tmishdan qolgan hisob-kitoblari bor ekan. Nega hech kim sen haqingda hech narsani bilmaydi? Qanaqasiga birdan paydo bo'lding? Ali emas. Jengiz bilan gaplashdingmi? Jengizning yoniga bordingmi, Eshan? Eshan, Jengizning yoniga bordingmi? Ha, bordim. Bordim. Nega, Eshan? Jengiz xayolini chuvalashtirishini bilmaysanmi? Undan boshqa nimani kutyapsan? Boshqa nimadir qilishni kutayotganim yo'q. Yolg'on gapiradi, suvni loyqalatadi. Xartugul, tushunyapsan-a? Yana bir narsani tushundim. U haq. Noto'g'ri nimadir bor. Sen bilan bog'liq nimadir bor, Ezel. Ezel, nimadir qil. Senga ishongim kelyapti. Nimadir qil, Ezel. Senga kelganda ko'nglim tinch emas. Tezroq bo'l. Nimadir qil. To'xtang, Kamil. Mashinani to'xtating. Tugamayapti, tugamayapti. Jengiz suvni loyqalatayapti. Bu yoqda nima qilishim mumkin? Ancha dardisar bo'ladi. Bu Jengiz qanaqa ajoyib odam-a? Taslim bo'lish nimaligini bilmaydi. Tezroq xalaqit berishim kerak, bo'lmasa vaziyat taranglashadi. Tang ahvoldamiz o'zi hammasi barbod bo'lmasin. Hoziroqmi?
Mayli, ko'rishguncha. Yaxshi Ezel, kirishing mumkin. Telefonga qo'ng'iroq qiling, Bahorning yonidan uzoqlashmasin. Men ham hozir boraman. To'g'risini ayt. Bu nusxani qaytib ko'rmayman deyotganmiding? Bu bilan ishim bitdi. Navbatdagi. Lekin bir narsani hisobga olmadingiz el. Meni kallam yaxshi ishlaydi. Juda ayyor ekansan og'ayni. Boshidan beri hammasi nayrang edi, a? To'g'ri aytyapmanmi? Aytsang-chi. Baribir bilib olaman. Boshidayoq bizni aldading, to'g'rimi? To'g'ri aytyapmanmi? Ezel haqiqiy isming nima o'zi? Kim biladi nechta isming bor ekan? Aytsang-chi. O'zim topaman. Hammasini birma-bir oshkor qilaman, Ezel. Aslida kim ekanligingni topaman. Sen xoyinsan, Ezel. Qani, qani inkor qil. Seni eng yaxshi do'stingman de. Seni chiqarishga harakat qilyapman, seni qutqarishga harakat qilyapman de. Eshan bilan o'rtamizda hech narsa yo'q de. Ha? Zimdan senga pastkashlik qilmadim de. Qani aytsang-chi, inkor qil. Suddan chiqishi bilan eshon berdi. Endi ozodman dedi. Juda baxtli edi. U yog'ini aytmay qo'ya qolay. Yaramas, hozir men seni. Nega? Og'zimdan gap olgani chaqirding. Mana aytyapman. Yoqmadimi? Sherigingni tabrikla. Asal oyi desak ham bo'ladi. Sen Eshanni chaqirganingda avval menga uchradi. Seni so'raganda o'zing gaplash dedim. Bu yerdan chiqib ham yana to'g'ri yonimga keldi albatta. Endi bu odam bilan ovora bo'lishni xohlamayapman dedi. Bo'pti, gaplashib hal qilaman dedim. Sen qanaqa ablah odamsan o'zi? Eshonga ko'p narsalarni aytibsan. Buni ham qurbon qilishimni aytibsan. Senga bir sirni ochaymi, Jengiz? Kel. Kel, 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 kel. To'g'ri aytding. Uni ham qurbon qilaman. Boshidayoq hammasini puxta rejalashtirdim. Avval ojiz nuqtaga hujum qildim. U sen bo'lasan. Eshan shunchaki piyoda. Lekin meni piyodam. Seni yo'q qilaman, yo'q qilaman. Hammasini aytaman, hammasini aytaman. Senga kim ishonadi? Shuncha yolg'ondan keyin senga kim ishonadi, Jengiz? Umrbod qamalding. Senga kim quloq tutadi? Nega ablah, nega? Nega unda? Nega bunchalar zavqlanyapsan, a? Men senga nima qildim? Nega? Nega axir? Nega bunchalar? Qiyin, to'g'rimi? Qamoqdagi birinchi kunlaring qiyin bo'lgandir. Ayniqsa sababini bilmaysan. Shunaqa paytlarda odam hozir bo'lsam ham mayli. Faqat menga kimdir sababini aytsa bas deb qoladi. So'rab surishtiraver, Jengiz. Lekin bir narsani unutma. Seni bu yerga tiriklayin men ko'mdim.
bu yerdan chiqaman. Chiqaman. Jingiz Atay bo'lsam, men bu yerdan albatta chiqaman. Jingiz Atay. Qamoqxonada bir o'zing chirib ketasan. Chirigan sari jirkanchlashasan. Bilmoqchi bo'lgan hamma narsani bilib bo'lgan bo'lsang, alvido. Sherik. Ablah. Ablah, bu yoqqa kel. Pastkash, yaramas, bu yoqqa kel. Ablah, bu yoqqa kel deyapman, ablah, yaramas, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, ablah. Kimnidir qo'lidan eng qadrli narsasini tortib ol, uni chorasiz qoldir. Qasos shunday olinadi. Kimnidir qo'lidan yaqiniga yordam berish imkonini olib qo'y. Borgan joyiga ortidan bora olmasin. Shunday istirobga duchor qilasan. Tefo. Izidan qolma. Zinhor ularni ko'zdan qochirma. Men ham borayapman. Kalit. Hamma narsaga qarshi chiq. Imkonsiz ishga qo'l ur. Nima qadrli ekanligini topdingmi? Chinakam janjal o'shanda boshlanadi. Sohilga qarab ketishyapti aka. Ortidan ketyapman. Yaxshi izidan qolman. Telefonni ham o'chirman. Kichkina yo'lga burilishdi aka. Nima bo'ldi, Tifo? Aka, qayoqqa borishayotganini tushunmadim. Tifo. Tefo! Tefo! Boshqasi deb o'ylab, otib tashlaganimda-chi? Nima qilarding? O'lardim. Meni o'ylayapsan, buni tushundik. Lekin ortiqcha jon kuydirma, Tefo. Ali aka, sizga nimadir kerak bo'ladi. Aka, keling, qayoqqa borsangiz ham o'zim tashlab qo'yay. Aka, meni sezib qoldi. Ali, bo'ldi.
Xayrlashni uncha yoqtirmayman. Ketaman, shu bilan tugaydi. Ke, men ham boray, Bahor, yoningda bo'lay. Boradigan joyingacha. Aqalli yoningda turay. Pasportingiz yoningizdami? Gaplashaman, o'zim hal qilaman. Hal qilaman. Juda g'alati. Sizni yomonsiz derdim, lekin ularning orasida eng yaxshisi siz ekansiz. Hozir yaxshi yomonni qo'yib tur, Bahor. Bunday ketib qolma. Kimgadir jahl qilib ketma. Kerakmas, yolvoraman, bunday qilma, iltimos. Kimgadir jahl qilganim uchun emas. Men behuda jon kuydiryapman. Meni yo'lim shu yergacha ekan. Yuqoridan xabar oldim. Keldi, ishyapti. Ular menga ham doim aytishadi, lekin quloq solmayapman. Quloqingni yopib ol. Ali. Alvido. Siz bugunga qadar menga ko'z quloq bo'ldingiz. Bundan keyin o'zim sizga ko'z quloq bo'laman. Sevganingni so'nggi bor ko'rib turganingni bilish og'irmi? Yo uni so'nggi marta ko'ra olmaslikmi? Uni o'z qo'ling bilan zulmatga topshirish qo'rqinchlimi yo uni zulmat qaridan tortib chiqara olmaslikmi? Taqdirga tan berish tasallimi? Yo taqdirga qarshi isyon ko'tarish choramı? Ali. Ezel. Ketdi. To'xtatib qola olmadim. Hech narsa deya olmadim. Ezel. Uni to'xtat. Og'a, sizlardan ham salom aytib yubordimi? Hali qiladigan ishlaring bor, Arslonim. Bu yerda yalpayib yotish yo'q. Avval kiyimlarimizni yuvasan, keyin hojatxonani tozalaysan. Men bunaqa ishlarga iste'fo berdim. Eshitmadingizmi? Bu yerda iste'fo berish bunaqa bo'ladi. Uni o'rniga ariza bersam-chi? Bo'lmaydimi? Og'ayni. Hali ham tushunmading shekilli. Tog'a seni bizga berdi. Endi bizning mulkimizsan. Tovuq miyalar, nima qilsangiz qiling endi. Qo'lingizdan kelganini qiling, lekin umuman cho'zib o'tirmang. Bitta bo'lsa ham ishni bitiring. Bu yerda to'xtash mumkin emas. Kechirasiz, hozir Londonga samolyot bormi? Kechasi birda uchadigani bor. Yana hozir ham bor edi, lekin u uchib ketdi. Kechirasiz, to'xtang. Parvoz kechiktirilibdi, uzr. Yarim soatdan keyin. Samolyotda Bahor Tejjan degan yo'lovchi bormi? Yo'lovchilar haqida ma'lumot bera olmayman.
İltimos, hozir yonida bo'lishim kerak. Yolvorib so'rayman, iltimos. Afsuski bunday vakolatim yo'q. Hurmatli meni. Chipta bormi? Hozir uchib ketdi. Ulgurmaysiz. Darvozalar yopildi. Yalchin, samolyotga chiqish uchun 4-chi raqamli darvozaga kelishingizni so'raymiz. Bu sizlar uchun oxirgi ogohlantirish. Qaytaraman. Hurmatli Melih Goker, hurmatli Bahor Tezjan, hurmatli Serkan Yalchin, samolyotga chiqish uchun 4-chi raqamli darvozaga kelishingizni so'raymiz. Bu siz uchun oxirgi ogohlantirish. O'ting, o'ting. Navbat bilan bu yoqqa. Nima bo'ldi unga? Yiqildi. Turg'azinglar. Jengiz Atay. Boshliq seni xonasiga chaqiryapti. U ham alohida do'pposlar ekanmi? Ramiz. Ko'ramiz endi nima qilar ekansan. Ular meni yo'q qilishadi. Salom. Men boshliq emasman. Kimsan unda? Bahor! Bahor! Bahor!
Bahor. Bahor. Mendan nima xohlaysiz, Ezel? Azoblaringiz tugamadimi? Yana bitta imkon so'rayman. Nima qilyapsiz? Bahorni yana qancha chuv tushiraman? Yana necha marta alda olaman deyapsizmi? Qo'yvoring. Tugadi. Men ketaman. Hammasi tugadi. Endi sizga ishonmayman. Sizni sevmayman. Siz aytadigan birorta gapga ishonmayman. Nega yana keldingiz? Xatoimni to'g'rilash uchun. To'g'irlay olmaysiz. Tugadi. Men ketdim. Men uchun endi yo'qsiz. Bahor. To'g'ri. Senga yomonlik qildim. Lekin shundan bo'lak hech narsa yolg'on emasdi. Hammasi rost edi. Hammasi chinqaddan edi. Sen bilan men. Necha yildan beri ilk bor tirik odam edim, Bahor. Meni siz o'ldirdingiz. Men siz tufayli o'ldim. Boring endi. Shu bilan yashang, Ezel. Bahor. Meni to'xtatmang. To'xtatmang. Nima qilyapsiz? Sizga endi ishonmayman. Hech qachon ishonmayman. Ishonma. Ishonma. Ket. Nima qilmoqchi bo'lsang, shuni qil. Men seni to'xtatgan ekanmadim. Nega keldingiz? Senga ishongani keldim. Senga taslim bo'lgani keldim. Ixtiyorimni senga topshirgani keldim. Meni xohlagan ko'yingga sol. Xohlasang otib yubor. Xohlasang boshqa qarama. Xohlasang qasos ol. Nega keldingiz? Kim ekanligimni so'rading? Men Omerman. Jingiz bilan Alini do'sti Omerman. Eshanning oshig'i Omerman. 12 yil avval xiyonat qilib hamma narsasini tortib olishgan Omer. Menman.